Uyini fasad qismini abrisovka g'ish qilish qanchadan tushadi? 2024 yil yanvar oyidagi navbatdagi obzorimiz. Do'stlar, mana Andijon viloyati Shahrixon tumanidagi navbatdagi obyektimiz ustakalarimiz tomonidan urib bitkazilmoqda. Inshaalloh bugun chiroyli qilib obzor qilib beramiz. Ushbu videomizda sizg'ish narxlarini ustakalarning xizmatlari qanday bo'lishini bilishingiz mumkin. Kanalimizga obuna bo'lib like bosishni unutmanglar. Mana bu yerda 2 etajli uyimiz. Yek abrisovka fasad qilishlari bilan fasad qismi urilmoqda. Bu yerda asosan 6.5li va 6.5 qismlarimizni shokolad va oq ranglar ishlatilgan kombinatsiya qilib 230 kvadratdan oshiqroq joyiga abrisovka fasad qilishlar qilinmoqda. Mana uyning birinchi qismi, uyning mana birinchi qismi ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda ikkinchi qismi urilmoqda. Olti yarimli standart g'ishlarimiz Andijon viloyati Shahrixon tumanida 2024 yil yanvar oyi bo'yicha narxlari 2700 so'mda. 9 yil g'ishlarimiz narxlari 3400 so'mda. Buyurtma berishlik uchun ushbu video ostidagi nomerlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Ustakalarimiz nomerlarini ham inshaalloh yozib qoldiramiz, kimga kerak bo'lsa qishlar bo'yicha zakazlarni olamiz. Navbatdagi obyektimizga shokolad rangli hamda mana bunday chiroyli holatda qo'yilgan oq rangli g'ishlarimiz 6.5 standart g'ishlarimiz ishlatilmoqda. Bularni hozirgi kundagi narxlari 2700 so'mdan bo'lyapti, ya'ni razmerga qarab Andijon va Shahrixon tumani 2024 yilning yanvar oyiga 2700 so'mdan sotilmoqda. Do'stlar, buyurtma berish bo'yicha bemalol ushbu video ostidagi nomerlarga murojaat qilishingiz mumkin. Undan tashqari Toshkent viloyati ham Toshkent shahrida ham xizmat ko'rsatamiz. İnşallah uy butunlay bitgan, yana bir obzor qilishga harakat qilamiz. Ustakalar bo'yicha ma'lumotni inshaalloh kommentariyada yozib qoldiramiz. Kimning ustakamiz nomeri kerak bo'lsa bemalol yozishingiz mumkin. Komment izoh qoldiringlar, akamizga ham nomerini beramiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Sog' bo'linglar. Kanalimizga obuna bo'lib like bosishni unutmanglar.